Poytaxtimizda mustaqil davlatlar hamdo'stligining moliyaviy bozorlari yangi imkoniyatlar mavzuida xalqaro moliya bank forumi bo'lib o'tdi. Ushbu iqtisodiy anjumanda bank ishi, kredit, lizing, sug'urta, kapital bozori va birja faoliyati kabi qator yo'nalishlarda fikr almashildi. Xorijiy ekspertlar fikriga ko'ra, 2-chi xalqaro moliya bank forumi o'z qamrovi bilan katta nufuzga ega. Anjuman moliya bozorini yanada zamonaviylashtirishdi. Bu borada o'z yechimini kutayotgan ayrim masalalarni hamkorlikda hal etishdi. Umuman olganda ushbu sektorni rivojlantirishda muhim ahamiyatga ega bo'ldi. Forum ishida asosiy e'tibor bank moliya tarmog'ining bugungi tendensiyalari va istiqboldagi dolzarb masalalari muhokamalar markazida bo'ldi. Bu forum pandemiya davridan keyingi birinchi offline rejimdagi forum bo'lib, ko'plab bank sohasidagi moliya mutaxassislari, chet el investorlarini o'ziga jamlab olgan. Bu forum doirasida O'zbekiston tadbirkorlarini Rossiya bozoriga chiqish imkoniyatlari va O'zbekiston Markaziy banki chet el investorlarining O'zbekistonga kirib kelish imkoniyatlari va qulayliklari haqida gapirib o'tildi. Toshkent shahri 2-chi bor mezbonlik qilgan forum turli mamlakatlar ekspertlari va mutaxassislarining ilg'or tajribalarini almashish uchun o'ziga xos xalqaro biznes platforma hisoblanadi. Mazkur forum shuningdek ma'lum tarmoqlar, ya'ni bank moliya, lizing, sug'urta va kapital bozori vakillari o'rtasida o'zaro muzokaralar o'tkazish imkoniyatini berdi. Mazkur forum O'zbekiston moliya bank sohasi, sug'urta sohasi uchun juda muhim voqealardan biri hisoblanadi. Chunki bu forum doirasida banklar, sug'urta kompaniyalari va moliya tashkilotlari turli xalqaro banklar, boshqa davlatlardan kelgan hamkorlar bilan o'zaro hamkorlik aloqalarini o'rnatishga, hamkorlik aloqalarini kengaytirishga muvaffaq bo'lishadi. Va shu bilan birga O'zbekiston Respublikasining moliya bank sohasining istiqbollari, unda amalga oshirilayotgan o'zgarishlar to'g'risida jahon hamjamiyatiga o'zining ma'lumotlarini berish imkoniyatiga ega bo'ladi. Shu bilan birga banklar va boshqa moliya tashkilotlari shartnomalarni imzolash, o'zini operatsiyalar ko'lamini kengaytirishga muvaffaqiyat bo'lishadi. Shu jumladan Sanoat qurilish banki ham bugungi forum doirasida Rossiyaning ikkita yirik banki, ya'ni Sberbank va Rossiyelkozbank bilan shartnomalarni imzolashga muvaffaq bo'ldi. Mazkur shartnomalar doirasida bankimiz o'zining mijozlari va tadbirkorlik subyektlariga ularning import shartnomalarini moliyalashtirishda yengilliklar yaratish va ularga yaxshi sharoitlar yaratishga muvaffaq bo'ladi. Nufuzli forumda 20 ta davlat bankirlari, sug'urta, lizing tashkilotlari, investitsiya kompaniyalari, fond birjalari, vazirlik va idoralar, qolaversa regulyatorlarning 500 dan ortiq vakillari ishtirok etdi. Xususan Turonbank aksionerlik tijorat banki Rossiya Federatsiyasining ikkita tashkiloti, ya'ni Vnesh-Ekonombank hamda Transkapital banklari bilan o'zaro hamkorliklarni rivojlantirish va Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani Piskem daryosida yangi qurilayotgan Piskem GES qurilishi uchun 68 million yevro pul mablag'larini jalb qilish bo'yicha shartnoma imzolanishi ko'zda tutilgan hamda Rossiya Federatsiyasining Transkapital banki bilan kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni rivojlantirish maqsadida savdoni moliyalashtirishga yo'naltirilgan 10 million AQSh dollari miqdorida pul mablag'lari jalb etilishi ko'zda tutilgan. Mamlakatimiz va xorijiy banklar, shuningdek boshqa moliya institutlari o'rtasida shartnoma va memorandumlar imzolanishi forumning muhim qismlaridan biri bo'ldi. Ko'p tomonlama muzokaralar so'ngida umumiy qiymati 567.2 million dollardan ortiq bo'lgan 28 ta hujjat imzolandi. Muhimi ushbu mablag'lar kelgusida O'zbekistonning turli tarmoqlari rivoji uchun moliyaviy ko'mak bo'ladi.